Zaman rivojlanishi bir joyda turmaydi. Mahsulotlar va xizmatlar sifatli va ishonchli qilib yangilanmoqda. Texnologiyalar ham kundan-kunga zamonaviylashib bormoqda. Raqamli televizion signallarning barqarorligini ta'minlash maqsadida respublikaning barcha hududlarida DVB-T standartidan DVB-T2 standartiga bosqichma-bosqich o'tish amalga oshirilmoqda. DVB-T2 standarti bu yana ham kuchliroq signal, sifatli tasvir va kanallarni ko'paytirish imkoniyatidir. DVB-T2 standartidagi raqamli televideniya xizmatlaridan foydalanish uchun UZ Digital TV kompaniyasi sizga qulay shartlarda qo'shimcha foizlarsiz 3 yoki 6 oy muddatga qurilmalarni xarid qilishni taklif qiladi. Buning uchun 15% boshlang'ich to'lovini amalga oshirishingiz va tegishli hujjatlarni taqdim etishingiz kifoya. Batafsil ma'lumot kompaniya rasmiy sayti uzdtv.uz yoki 1065 qisqa raqami orqali. UZ Digital TV siz va yaqinlaringiz uchun qayg'uradi.